18-sentyabr kuni Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida Ekologiya vazirligi tomonidan sohada amalga oshirilayotgan ishlar ko'rsatkichi, erishilgan natijalar va kelgusi rejalar, shuningdek ekologik ta'limni rivojlantirish istiqbollariga bag'ishlangan matbuot anjumani tashkil etildi. Unda vazirlikning muhim va dolzarb loyihalari, amalga oshirilayotgan ishlar va kelgusidagi rejalari haqida so'z bordi. Xususan, Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida 2024-yilning bahor faslida jami 138 million tub ko'chat ekilgani, bu rejaga nisbatan 110.5%ni tashkil etgani ma'lum qilindi. Shuningdek, 517 ta yashil bog'lar barpo etilgani va bu ko'rsatkichni yanada oshirish rejalashtirilgani, kuzgi mavsumda 75 million tub daraxt ekilishi va mamlakat bo'yicha 134 ta yangi yashil bog'lar tashkil etilishi ta'kidlandi. Shu bilan bir qatorda atmosfera havosini muhofaza qilish va monitoring ishlari yuzasidan to'xtalib o'tildi. Ya'ni chang va gaz chiqindilarini tozalash uskunalarini o'rnatish, ularni modernizatsiya qilish ishlari hamda toza havo oyligi tadbirlari davomida avtotransport vositalari ekologik nazoratdan o'tkazilgan. Toshkent va Nukus shaharlari hamda boshqa viloyatlarda avtomobilsiz kun loyihasi doimiy ravishda o'tkazilgan. Yil yakuniga qadar 80 ta sanoat korxonasida yuqori samarador chang gaz tozalash uskunalari o'rnatilishi va tozalash jarayonlari yanada samarali bo'lishi uchun modernizatsiya qilinishi ma'lum qilindi. Avtomobilsiz kun jamoatchilik loyihasi o'tkazilmoqda. Bu va kelajakda bu respublikamizning boshqa hududlarida, yirik shaharlarda davom ettiramiz. Tadbirda shuningdek chiqindilarni boshqarish va qayta ishlash borasidagi rejalashtirilgan ishlar bo'yicha ma'lumot berildi. Unga ko'ra, chiqindi poligonlarini sanitar-epidemiologik talablarga javob berishini ta'minlash maqsadida 26 ta poligon yopilgan va yangi sanitar normalarga mos 36 ta poligon rekultivatsiya qilingan. Shuningdek, elektr energiyasi ishlab chiqarish maqsadida chiqindi gazlaridan foydalanish loyihalari ham amalga oshirildi. Mazkur loyiha doirasida Ohangaronda chiqindi gazlaridan 15 megavatt elektr energiyasini ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Bundan tashqari, respublika bo'ylab 37 ta korxonada lokal tozalash inshootlari qurilib, rekonstruksiya qilingan. 680 gektar buzilgan yerlar rekultivatsiya qilingan. Sanitar tozalashlar tashkilot respublika markazi umumiy chiqindi sohasida faoliyat olib borayotgan sanitar tozalash korxonalar faoliyatini muvofiqlashtiradi. Xabaringiz bor, 70% hudud hozir respublikada davlat xususiy sherikchiligi asosida xususiy tadbirkorlarga berib yuborilgan. Shu paytgacha biz chiqindilarimizni olib borib faqat poligonga ko'mardik. Ko'mganimiz natijasida juda ham katta miqdorda o'sha sizot suviga o'tishi natijasida atrofda kasalliklar ko'payganini ko'rishimiz mumkin. Hozirda biz sanitar poligonlar birinchidan tashkil qilyapmiz, ikkinchidan chiqindini yoqish orqali ham chiqindini yo'q qilyapmiz, ham undan energiya, elektr energiya olib turib, xabaringiz bor, elektr energiya ham aholimizga yetmayapti, mana qo'shimcha elektr energiya olib turib aholiga berishni hozir nazarda tutyapmiz. Bu bo'yicha davlat budjetidan emas, shunga e'tibor qaratishlaringizni iltimos qilardim. To'g'ridan to'g'ri investitsiya natijasida chiqindini yoqish zavodlarini insinerator deymiz biz. Yoqish orqali o'sha elektr energiya olamiz va issiqlik energiyasi olib turib aholimizga berishni hozir ko'zda tutyapmiz. Vazirlik tomonidan muhofaza qilinadigan tabiiy hududlarni kengaytirish rejalari ham anjumanda e'lon qilindi. Unga ko'ra, yil yakuniga qadar qo'shni davlatlar bilan chegaradosh hududlarda ko'chib yuruvchi yovvoyi hayvonlar turlari aniqlanib, ularning muhofazasiga oid tadbirlar olib borilishi, kelgusida Zomin tog'lari ekotizimini UNESCO umumjahon tabiiy merosi ro'yxatiga kiritilishi ma'lum qilindi. Mahalliy mansabdorlardan biri hozir mansabdor lavozimda ishlaydi. Aynan u daraxtlarni nobud qilishda uni qo'li borligi aytilgan va ularga jinoiy ish ochilgani aytilgan edi. Hozir o'sha tergov ishlari qaysi jarayonda va u tabiatga qancha zarar yetkazgan? Bu holat bo'yicha tergov jinoyat ishi qo'zg'aldi. Tergov oldi tekshiruv harakatlari o'tkazish natijasida jinoyat kodeksini tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atildi. Endi sizni mansabdor shaxs aralashganligi holati bo'yicha bildirayotgan fikringiz bo'yicha 1,193 million so'mlik zarar yetkazilgan tabiatga. Biz buni ommaviy axborot vositalarida ham berdik. Kuni kecha ham o'sha ijtimoiy tarmoqlarda berdik. Bu alohida Bosh prokuratura tomonidan nazoratga olingan. O'shaning uchun biz maqsadimiz nima? Har bitta ekologiya sohasida yetkazilayotgan zarar, nojo'ya xatti-harakatlar alohida nazoratga olyapmiz. Alohida nazoratga olyapmiz, sabab bitta.
Sabab bittaki bu mana masalan men sizga aytishim mumkin. Surxondaryoning Sariosiyo, Boysun, Uzun tumanlarida mavjud bo'lgan tojik qavragi, qizil kitobga kiritilgan tojik qavragi, buni ham 10 milliarddan oshiq zarar aniqlanib, biz mana sudga berdik. Hozir 26 nafar shaxsga nisbatan sudning hukmi chiqdi. Hozir mana Dehqonobod tumanida, Qashqadaryo viloyatining Dehqonobod tumanida xuddi shunaqa holat bo'yicha jinoyatchilar qo'zg'atilgan, tergov harakatlari olib borildi. Bundan tashqari tadbirda ekologiyaga oid ilmiy tadqiqotlar va ularning natijalari haqida ham ma'lumot berildi. Ya'ni joriy yil yakuniga qadar vazirlik huzurida Green University va Ipak yo'li xalqaro turizm universiteti kabi ekologik ta'limga ixtisoslashtirilgan o'quv muassasalarida ilmiy loyihalar amalga oshirilishi va ta'limning oliy bosqichlarini tashkil qilish rejalashtirilgani aytildi. Texnogen ofat yuzaga kelib, jilovlanganicha, ya'ni 10 kundan ko'proq muddat davomida vazirlik vaziyatni o'rgandimi? Va kuni kecha baxtsiz hodisa yuzaga kelgan, ya'ni konning boshqa nuqtasidan yana gaz sizib chiqishi kuzatilgani aytilyapti. Bu bo'yicha qandaydir ma'lumot bormi? Qancha konsentratsiyada vodorod sulfidi yana sizib chiqyapti? Nega vazirlik bu borada rasmiy axborot bilan chiqmayapti? Haligacha sukunatda. Hukumat komissiyasi a'zosi nega sifatida joyga shu 2-sentyabr kuni yetib borganmiz. Men o'zim shaxsan borganman. 1-sentyabrdan 15-sentyabrgacha bizlar shu SES xodimlari bilan birgalikda boyagi bizlarga belgilangan hududlarda nimalarni olib borganmiz va shu respublika shtabiga ma'lumotlarni doimiy ravishda berganmiz. Hozir kechagi nima bo'yicha ham xodimlar joyiga chiqqan. Bu yerda ham mana shu bizga shu qonunchilikda o'rnatilgan tartibda belgilangan vazifalarimizni o'zamiz ishlarimiz davom ettiramiz. Serna kislota chiqishi unaqa kuzatilmadi. U boya konsentratsiyadan oshiq degan ko'rsatilmadi. Hodisa u yerda boshqa hodisa bo'lgan. Nima deydi? Texnik ishlab chiqarish bilan bog'liq hodisa bo'lgan. Voqea joyiga viloyat prokurori shaxsan o'zlari chiqqan, tuman prokuraturasi hamda tegishli mutaxassislar ishtirokida. Bu holat hozir tergov oldi tekshiruv harakatlari amalga oshirilyapti. Natijasi bo'yicha albatta ommaviy axborot vositalariga ma'lumot beriladi. Bu texnogen holat bo'lganligi uchun ham albatta mutaxassislarning xulosasiga asoslangan holatda qonuniy qaror qabul qilinadi. O'lim holati bo'lgan, 2 nafar shaxs o'lganligi to'g'risidagi holat bor. Hozir tanyana tan jarohati olgan holatlar bor. Hozir tergov tekshiruv harakatlari o'tkazildi, natijasi bo'yicha sizlarga ma'lumot beriladi.